Amerika ovozi. Xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Qo'shma Shtatlar va Pokiston bir-birini yaqin hamkorlar deb atasa-da, aloqalar hamisha tarang bo'lib kelgan. Islomobod Vashingtondan milliardlab dollar moliyaviy yordam oladi, biroq bu davlatning siyosatidan norozi. Amerika ham Pokistonga shuncha yordam uzatayotganiga qaramay unga ishonmaydi. Navoz Sharif boshchiligida yangi hukumat ish boshlar ekan, yaqin kelajakda nima o'zgarishi mumkin? Xalqaro koalitsiya Afg'onistonni tark etmoqda. Xavfsizlikni ta'minlash endi mahalliy kuchlar zimmasida. Pokistonning roli qanday bo'ladi? Shohruh Hamro bu masalaga nazar tashlaydi. Pokiston bosh vaziri Navoz Sharif parlamentda qilgan ilk nutqida AQShning Pokiston hududidagi pilotsiz samolyotlari faoliyatini to'xtatishga va'da berdi. So'ng Amerika elchixonasi rasmiysi Tashqi ishlar vazirligiga chaqirtirilib, unga yaqinda amalga oshirilgan hujum bo'yicha rasman norozilik bildirildi. Navoz Sharif saylov kampaniyasi paytida AQSh havo hujumlariga barham berishni va'da qilgan. Vashingtonda Islomobod siyosati qanday baholanmoqda? Bosh vazir Sharif iqtisodiyotni tuzatish, harbiylar bilan aloqalarni yaxshilash va boshqa qator muammolar turganda aynan shu masalaga yopishib olsa katta xato qilgan bo'ladi. AQSh pilotsiz samolyotlar yordamida Pokistonning markaziy hukumatga bo'ysunmaydigan qabilaviy hududlarida Al-Qoida va Taliban jangarilarini samarali nishonga olib kelayotganini aytadi. Pokiston esa bunday hujumlar mamlakat suverenitetini poymol qilishini bildiradi. Ayrim tahlilchilar nazarida Pokiston xavotirlari o'rinli, biroq masalani AQSh bilan kelishib hal qilish lozim. Navoz Sharif havo hujumlari to'g'risida to'polon qilishda davom etishi va shu bilan birga masalani qanday hal qilish haqida AQSh hukumati bilan muloqotga berilishi mumkin. Bu muammoni hal etish oson emas. Unga ko'ra, bu ikki davlat Pokistonning zaif iqtisodiyotini tiklashga jiddiy e'tibor qaratishi lozim. The United States in fact could do better. Qo'shma Shtatlar Pokiston bilan savdoni kuchaytirsa, o'z bozorida Pokiston mahsulotlari, xususan to'qimachilik mollari uchun imtiyozlar bersa yaxshi bo'lardi. Pokiston bundan ko'p naf ko'radi. Ikki davlat munosabatlarida ishonch yetishmaydi. Qo'shma Shtatlar Pokiston hukumatiga bildirmasdan uning hududida Usama bin Ladenni o'ldirish uchun amaliyot o'tkazgani ham ishonch darajasining naqadar past ekanini ko'rsatgan. All we can do on both sides. Amerika ham, Pokiston ham imkon qadar bir-biriga nisbatan samimiy va ochiq bo'lishi kerak. O'rtada hamkorlikning borligi yaxshi, chunki Pokiston Amerika milliy xavfsizligi uchun juda muhim davlat. Vashington 2014-yil oxirigacha Afg'onistondan qo'shinlarini olib chiqish taraddudida ekan, Pokiston yordamiga ayniqsa muhtoj. Islomobod ham iqtisodiyot va energetika bobidagi muammolarni hal etishda Vashingtondan madad kutmoqda. Ikki davlat o'zaro hamkorlikni yangi pog'onaga chiqarish uchun yangicha tashabbuslar ustida o'ylashi zarur. Shohruh Hamro, Vashington. Amerika ovozi. Xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.